Ha, deb qozon kabob, osh reklama qilishadi-yu. Bu reklama emas, tavsiya sizlarga. Oshqozonni qiynamaslik uchun takoy kartoshkalarni maydalab to'rab olasizlar. Retsepti mana shu videoni o'zida ko'rib olsanglar bo'ladi, jigarlar. Qaranglar, maydalab to'ra hammasini yaxshilab yuvib, qozonga duo qilib turib, shunday kartoshkalarni suvga solib oldim. 45 minutda shunaqangi hil bo'lib yumshoq bo'lib pishdiki, maza qilib oldim. Orada syomka qo'ygan telefonim qozon ichiga tushib ketib qolsa bormi? Ishlayaptiki, mana sizlarga montaj qilib yana qo'yib olman deydi, jigarlar. Kartoshkamiz qaynab chiqquncha saskalarni ham zagatokka qo'yib oldim. Saskani ham qaynataverasiz, ozgina suzishga qolganda. Xo'p, suvlarini to'kib, yaxshilab uni ezib tashladim. Sariyog'lar qo'shib, pripravlar qo'shdim, chunki yumshoqqina chiqishi kerak edi. Voy, bu jigar shunaqa mazali chiqdi, tiqib tashladik. Bor-u, 4 kishi o'tirib, har bir tarelkaga 2 tadan kapkir sovola qoldim, hammaga yetdi. Shunaqa maza qilib yedik. Oshqozonga botmaydi, semirib ketmishlar. Chiroyiga qaranglar, faqat chiroy emas, mazasi ham zo'r. Endi oxirgi Sen qo'yvorsin uni internetga. Yo'q, Hozir o'qiradimi? Deyman internetga qo'yvorsangiz. jigarim. Bismillah. Sen aka ovqat yeyishga chaqirishar ekan. Ishda qamash berasiz. bo'ldi, oling.